Hammalar yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Real TV uz kanaliga xush kelibsizlar. Xullas, bugungi o'yinimiz Vektor bo'ladi. Vektor o'yinida orqadan kimdir qo'ylaydi, o'shandan qochish kerak, tuta olish kerak emas. Xullas, o'yinni boshlaymiz qisqacha gapirib. Let's go. Dali. Ha, men o'ynayotgandim aytgandek. Так что uzr. Oddiy o'yin, oynalardan chiqish shunaqa. Hozir qochyapman. Cho'tka orqadan hali yetolmaydi. Oh. Bitta ikkita narsalar esimdan chiqib qolyapti-da. Lekin atigi cho'tka o'rgatyapti. Oy oy oy, это bandito, sorry. O, nima bu? O, oh de. Yuguramiz. Oh, bitta bosqichdan o'tdi xullas. Cho'tka, o, nechta yulduz? O, yana bitta. Hoppa, mana. Bo'larkan o'ynasa, birodar. 1 minut, ровно 1 minut. Mana Vektor ismini yozurmanglar faqat, iltimos. Nomi nima, nomini mana Vektor bo'ldi. Oy oy, nimadirlar bor ekan. Biz tez o'yinni boshlashimiz kerak, to'g'rimi jigarlarim? Так что kanalga like, obuna bosinglar. Cho'tki videolar chiqadi endi, comeback xullas. Real TV uz kanaldan comeback уже. Tez kiringlar. Obuna, like bosinglar jigarlar. Xullas, o'yinlar cho'tki ketadi. Tak, yana ketdi. Oppale. Tak. Orqamdan kim quylayapti bilmayapman. To'g'risi, atak. Oppa. Bo'ldim, shunaqa umrim. Oy oy oy. Oy oy oy. Voy, uzr. Adash ketdim. Sorry. Voy billa. Adash ketdim. Давай. Uxti. Oy. Oy oy oy. Cho'tki birodar, cho'tki. Ikkinchi bosqich easy birodar, tutolmaydi hech kim mana. Comeback ey birodarim. Yana bitta. Voy. Voy. 47 sekundda keldim. Voy. Voy iflos. Voy. Voy da, voy voy on voy kalling voy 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 da voy Zaynab birodar. Nima bu endi? Nima bu? Birodarim nima? What? Case. Obunachilarimning qo'li. Qani case? Открыть, открыть, подкрыть, iskrit, chikrit, chichoration, sorry. Bosdim, nima qilishim kerak Zaynab? Открыть. Ha, смотри, пошел. Sorry. Ta. Открыть paktim, paktim nima? Pakim, case'im. Открыть, открыть. Zaynab birodar, nima qilish kerak bu yerda? Vijolot 600. Start ketdi. 3-bosqich birodarim. Qani уже easy u menga. Easy birodar. Уже comeback mani comeback. Voy voy. Voy, pastdan o'tish kerak edi. Voy Zaynab. Tezroq yugurish iloji yo'q. Voy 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 voy. Tur. Men qilmadim. Kallasi urilib ketdi devorga, uzr. Yo, men qilmadim. Uzr lekin birodar, qattim teganmisiz? Yo, sakruvdim mana. Sakramasa pastga ketarkan invalid bo'lib. Zaynab, nima qilish kerak? Sakrasam tepaga tegib qolyapti. Qaranglar, ketdi kalla bo'ldi. Oh, yaxshi. Cho'tka birodar. Oy oy oy. Oy oy oy. Uy, comeback, comeback. Voy, poyga ekan bu, sorry. Yaxshimi? Qaranglar, ko'cha isib ketdi ya, bildinglar ya, jigarlar. Hashim isib ketdi. Ob-havo ham yomon. Чётки bo'lmayapti. Zaynab, birodar, ey, kallangga. Mayli. Chichoraysan. Nimaga men o'ynolmayapman, ey? Shunchalik qiyinmi 3-bosqich? O'rgatgan чётки edi, birodarim. Mayli. Comeback xullas, ey. Qani, tilim o'rganib qolibdi, to'g'risi. Sorry lekin. Kommentariyaga tez yozinglar. Comeback so'zini easy, birodar, easy. 125 ta urinishdan keyin kirdik. Bitta yulduz chiqaram. Voy jallod. 1,5 minutda kiramiz. Mayli, omadimiz kelib qolar, birodarlar. Vektor o'yini, tez kiringlar, reklamasi ketmaydi, baribir ham bilmayman, tanimayman. Birodarlar, nimadir kuchaytirsa bo'lmaydimi? Открыть. O'xta. O'xta купить. 14 kundan keyin nimadir bo'lar ekan. Tug'dum, sorry. Boshlaylik. O'xti. 4-bosqich, adashmasam. Adashgan bo'lsam bitta kommentariyaga adashdingiz, men kanalingizga like, obuna bosdim deb yozinglar. Birodarim, ozgina, birodarim.